Assalomu alaykum, kanalimizning ashaddiy obunachilari, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Mana shunday bo'g'oz so'liq ishqibozlari, to'qli so'liq ishqibozlari. Obunachilar, bugungi ilk partiya qo'ylarimizni mana shunaqa zo'rlaridan, yaxshilaridan yetib kelgan. Xudo xolasa, bugungi mana shu qo'ylarni hammasini video обзор ini qilib berishga harakat qilamiz. Videoni boshidan bittadan like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Obunachilar, bugungi ilk partiya qo'ylarimiz zo'rlardan yetib kelgan mana. Qo'ylar mana. Bu oq qaranglar, obunachilar, mana. Borguncha tug'ib variantlardan, obunachilar. Ikki dona oqi, bir dona qorasi, to'rt dona sarig'i. Qo'ylarni qaranglar, o'ta katta, o'ta метражный lardan yetib kelgan, obunachilar, mana. Qo'ylarni ko'ryapsizlar. Xudo xolasa, hammasi bo'g'oz qorinlarni tashlab qo'ygan, obunachilar, mana. Mana shu oq qo'y, xudo xolasa, bir haftaga qolmay tug'adi, xudo xolasa. Naq hammasi, xudo xolasa, naq bo'g'oz. Qo'ylar soni 7 dona. Hammani sifatlari zo'r, obunachilar. Bo'ylari 85 atrofi, плюс-минус kelaveradi, 85 плюс-минус. Tishlari 2 tish, 4 tish, 6 tish. Xudo xolasa, hammasi yosh. Birinchi, ikkinchi, uchinchi qoringa tug'adi, xudo xolasa, qo'ylar. Qo'ylar qorinlarni tashlab qo'ygan mana. Hammasi, xudo xolasa, obunachilar. Obunachilar, bularni narxiga kelsak, 6 million 600 ming so'mdan vodiy bo'ylab Toshkentgacha доставка lari ichidan. Bolasi ham mana devyapti. Obunachilar, like bosaverasizlar. 6 million 600 ming so'mdan like bosib tursalaring bo'ldi, obunachilar. Mana qorasi ham o'ta polvon qo'y, obunachilar. Qo'ylarni ko'ryapsizlar. Sifatlari zo'r mana. O'qlar ham o'ta katta qo'y. Qizillar zo'rlardan yetib kelgan. Obunachilar, like bosib ko'rasizlar, yo'qolsa biz ikkinchi partiyamizga ketdik. Ammo qo'ylar zo'rlardan kelgan. Obunachilar, mana qo'ylarni mana shunaqa ярочка laridan yetib kelgan, obunachilar. Videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar, obunachilar, xudo xolasa. Ikkinchi partiyamizga ham hop, to'qli so'liqlardan, bo'g'oz so'liqlardan yetib kelgan, obunachilar. Soni 9 dona, obunachilar, bir dona kashtan qo'chqori, bir dona kashtan so'lig'i ham bor, obunachilar. Xo'p. Bularni yosh, obunachilar. Bittasi, hop, yo'q, to'rtta ikki tishi bor, obunachilar. To'rtta ikki tishi, beshta qo'lsi bor. Kashtan qo'chqor mashinasi. Kashtanlarga qaranglar, o'ta chiroylilardan. Bo'ylari, obunachilar, 75 dan 85 gacha qo'ylar bor. Hammasi zo'r sifatlar mana bundaqa ярочка lardan ham kelgan, obunachilar. Xo'p, bularni yeb ichishiga bir haftaga garantiyalarni beramiz, obunachilar. Narxlarni kelishtirib qo'yib beramiz, obunachilar. Bularni bir joyga olaman degan obunachilarimizga 5 million, xo'p, 300 ming so'mdan доставка lari bor. Tanlab olishlariga плюс-минус lari bor, obunachilar. Qo'limizda to'rttasi aniq bo'g'oz. Yelinlari bilinib qolgan to'rttasi mana. Kallasini qaranglar, obunachilar. To'rtta ilk tishimiz naq bo'g'oz, obunachilar. Qo'vlarimiz gumon. Mana bitta qo'chqorni ham mana sulusidan kelgan, obunachilar. Like bosib, kommentariyaga yaxshi fikrlar qoldirib turaverasizlar. Xudo xolasa, mana shu qo'ylarni zo'rlaridan kelgan. Shu yerda videolarimiz nihoyasiga yetdi. Qo'ylar yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib, kommentariyaga yaxshi fikrlar qoldirib turaverasizlar, obunachilar. Sog' va salomat bo'linglar. Videolarimiz davomida xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Yuvoshlaridan. Sog' va salomat bo'linglar.